Assalomu alaykum. Xayrli kun azizlar. Efirda Oyda hayot tokshousi. Foydali tavsiyalar, qiziqarli suhbatlar, amaliy maslahatlar bilan yana xonadoningiz mehmonimiz. Ko'rsatuvni quyidagi hikmat bilan boshlamoqchimiz. Kechadan o'rgan, bugun bilan yasha. Ertang uchun umid qil. Eslab qoling, muhimi amal qiling. So'z amali bilan chiroylidir. Bozorlarimizda ziravorlarning turlari ko'p. Dolchin, murch, zafaron, zira, zanjabil, zarchava, qalampir munchoq, ishoning, bu ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin. Ulardan barcha xalqlar oshxonalarda taomlarning lazzatli bo'lishida foydalanib kelinadi. Qolaversa, ziravorlardan turli xastaliklarda davo bo'luvchi damlamalar, malhamlar ham tayyorlasa bo'ladi. Lekin ziravorlarning me'yoriga amal qilmaslik ayrim kasalliklarning qo'zg'alishiga sabab bo'lishi mumkin. Bugun biz ko'rsatuvimizda ana shular haqida suhbatlashamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, muattarafa, Absatar aka, studiyamizni xush ko'rdik. Xo'sh, Absatar aka, bugun bizga qanday taomni tayyorlab bermoqchisiz? Bugun baliq taomlari hamda yanchilgan qora murch, kikoti, rozmarin ziravorlari ishlatib, ajoyib bir baliq taomini ham qovurib, ham dimlab pishirib bermoqchisiz. Juda yaxshi, unday bo'lsa biz sizga xalaqit bermaymiz va ziravorlarning shifobaxsh xususiyatlari haqida muattarafa bilan suhbatimizni boshlaymiz. Muattarafa, o'zbek oshxonasini ziravorlarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Endi hech narsa topa olmadim deganda, mana shu zirani topasiz-da. Isi boshqacha. Hidi o'ziga tortadi-ya. Bilasizmi, bozorlarda mana shu zirani xarid qilayotganda shu narsaga e'tibor berdimki, uni nafaqat rangi, balki tuzilishi ham bir-biridan farq qilar ekan. Zira bu ziradoshlar oilasiga kiradigan, ya'ni soyabonguldoshlar oilasiga kiradigan o'tli o'simlikning mevasi hisoblanadi. Ana shu mevasi o'zining shakli, tarkibdagi saqlagan moddalari, o'ziga xos o'tkir hidi bilan, ta'mi bilan bir-biridan farq qiladi. Endi timin degan qora zira o'simligi bor. Rus tilida timin deb nomlanadi. Ana shu zira bilan adashtirib yuborishadi. O'zbek tilida qora zira deyiladi, lekin zirani o'zini bir necha xil turlari bor. Oq zira bu Erondan kirib keladigan, bizda ko'proq Eronda o'sadi. Shakli, rangi bilan ziradan keskin farq qiladi. O'zbekistonning o'zida o'sadigan yovvoyi holda, ayniqsa tog'li tumanlarimizda, tog' yonbarlarida yovvoyi holda o'sadigan ziraning o'zining ikki xil ko'rinishi bor. Bittasining rangi ochroq, qo'ng'ir rangli, shakli ham nisbatan, ya'ni uzunligi bo'yicha 5 mm atrofida, 6 mm atrofida bo'lsa, eni 1-1,5 mm atrofida bo'ladi. Yana qora zira bor. Qora zira bu ziraga qaraganda xuddi shu zirani ikkinchi ko'rinishi, rangi to'qroq hamda hidi ta'mi ham bunga nisbatan, ya'ni ochroq ziraga qaraganda buni zirani ham ta'mi ham hidi o'tkirroq bo'ladi. Ana shu o'tkirligi bilan bir-biridan ajratib olishimiz mumkin. Eronning zirasi esa bundan shakli bo'yicha ham uzunroq bo'ladi, ham eniga ham kengroq bo'ladi. U ham tarkibidagi faol moddalar bilan bir-biridan sal farq qiladi. Hammasini ham tarkibida efir moylari saqlaydi. Qora zirani ayniqsa bozordan olayotganda sal adashtirib yuborishadi. U timin deb nomlangan qora zira, bu biz ishlatayotgan ziraga qaraganda shakli kichikroq, bo'yi unga nisbatan 3-4 mm bo'ladi, eni 1-2, ya'ni yumaloq tuxumsimonroq shaklda bo'ladi. Bir oilaga kiradigan o'simliklar yovvoyi holda yonma-yon o'sayotganda bir-birlariga aralashma sifatida qo'shilib ketadi. Bu esa haqiqiy zirani, toza zirani hidini sal chalg'ituvchi, ya'ni ta'sirini ham sal chalg'ituvchi, o'zgartiruvchi ta'm beradi. Shuning uchun bozordan sotilayotgan vaqtda ayniqsa zirani iloji boricha butun zirani olishga harakat qilish kerak. Shunda tarkibda qo'shilgan boshqa shu oilaga kiradigan o'simlikning mevalarini ajratib olishimiz oson bo'ladi. Endi zirani biz asosan o'zbek xalqi taomida ziravor sifatida ishlatiladi, lekin bu ziravorlar bekorga ovqatlarga ziravor sifatida qo'shilmaydi. Bu ham ovqatni hidini, ta'mini yaxshilash bilan bir qatorda u ana shu taomga shifobaxshlik xususiyatini beradi. Biz sezmagan holatda ishlatamiz-ku, bu juda bir necha yillardan beri ishlatilib kelinadi. Lekin tarkibidagi shu efir moylari immunitetni oshiruvchi, organizmga, ya'ni shamollashga qarshi ta'sir ko'rsatadi. Organizm tonusini oshiradi. Zirani yana bir xususiyati, organizmni qizdiruvchi xususiyati bor. Organizmda qizdirib, yallig'lanishga qarshi bo'lgan o'sha mikroblarni, ya'ni mikroflorani o'ldirishga yordam beradi. Bu zira faqatgina taom bilan birga emas, o'zini alohida dori sifatida ham iste'mol qilishimiz mumkin. Bolaligimda buvimlarni mana shu zirali choy ichganlarini ko'p marotaba guvohi bo'lganman.
Aytingchi, mana shu zirali choy qaysi kasalliklarga davo bo'ladi? Ha, zirali choy ko'pincha qon bosimi ko'tarilgan vaqtda oddiy choy o'rnida iste'mol qilsak bo'ladi. Buning uchun yarim litrli choynakka bir choy qoshig'ida zirani solamiz. Xuddi shuncha yo ko'k choy tabga qarab yo qora choyni bir qoshiq solamizdek qaynagan suv solib 7-8 daqiqa davomida damlab qo'yamiz. Dam yegandan keyin bemalol ana shu zirali choyni qon bosimi oshgan vaqtda choy o'rnida iste'mol qilinsa qon bosimi tushiradi. Yana zirani bir holati shunaqaki, bu organizmdagi ortiqcha radikallarni, ya'ni bo'sh radikallarni olib, saraton kasalliklarini oldini olishga ham yordam beradi. Hamda bu organizmda bo'layotgan turli xil toksinlar, shlaklarni organizmdan olib chiqib ketishga ham yordam beradi. Ko'z ko'rish qobiliyatini yaxshilaydi, ichish qobiliyatini yaxshilaydi, organizmda ortiqcha xolesterinni ham yo'qotishga yordam beradi. Hamda qandli diabet kasalliklarida ham foydasi bor. Shuning uchun zirani faqatgina ovqat bilan iste'mol qilmas, ya'ni goh-goh vaqtda vrach tavsiyasi asosida ba'zi bir kasalliklarni oldini olishga ham iste'mol qilsak bo'ladi. Rahmat. Absator aka, sizchi qaysi ziravorlardan ko'proq foydalanishni yaxshi ko'rasiz? Har bitta oshpaz albatta o'ziga sevimli, o'zi yoqtirgan ziravorlar bor. Ziravorlardan foydalanadi, lekin men harakat qilaman, imkon qadar har bir mahsulotni o'ziga chiqishadigan, ta'mini o'zgartirmaydigan, xushbo'yligini oshiradigan, masalan, baliqqa albatta rozmarin ziravori, kikoti, limon sharbati va albatta mana alohida urg'u berib o'taman, yangi yanchilgan xushbo'y qora murchdan foydalanaman. Xushbo'y qora murch masalan o'zbek milliy taomlarida ham xamir taomlarni murchsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. To'g'ri hazm qiladi, men ko'proq qora murchdan foydalanaman. Zirani juda ham nozik didligini, hali terisi ingichka, hidini o'zi turganda taratadigan navlardan tanlayman. Aynan, shunisi. O'sha bular aytayotgan zira ham ingichka, ham qora, ham o'tkir hidli zira hisoblanadi. Absator aka, hozir siz murch haqida so'z ochdingiz. Bizning uyimizda har doim oshxonada murch bor. Siz yuqorida ta'kidlab o'tganingizdek, meni turmush o'rtog'im ham bu gapni bot-bot takrorlaydilar. Xamir ovqat yeyotganda, aytaylik, manti, xonim, chuchvara albatta murch bilan murch qabish kerak. Ham ochadi, ham hazm qilishga, kayfiyatni ham ko'tarishga yordam beradi. Ular bir-biri bilan xuddi nima deydi, yaqin qarindoshlardek, o'sha ziravorlar qo'shilib ketayotganda murch o'rni xamir taomida alohida ahamiyatga ega. Shaxsan men oila a'zolarimdan birontasi kasal bo'lib qolsa, albatta mana shu xo'rda tayyorlab unga murch qo'shaman. Bilasizmi, juda ham tez yordam beradi. Ham tezda terlatadi va shu bilan birgalikda tez oyoqqa turib ketishga yordam beradi. Murch ham xuddi shu mirtidoshlar oilasiga kiradigan buta o'simligining mevasi hisoblanadi. Mana o'ziga xos mayda yumaloq shakldagi diametri 0,5-0,4 mm atrofida keladigan qora yumaloq mevalar. Qurganda mana shunaqa usti burishgan holatda bo'ladi. Ana shu mevalarni tanani qizdiruvchi, organizmda qon aylanishini yaxshilovchi, ayniqsa organizmda tromb deyiladi, ya'ni qon tiqilmalarini yo'qotishga yordam beradi. Qon aylanishini yaxshilaydi. Shuni hisobiga boyiga siz aytib o'tgan shamollash kasalliklarini oldini olishga yordam beradi. Chunki tarkibida ko'p miqdorda efir moylarini saqlaydi. Efir moylari bakteritsid, antiseptik xususiyatga ega. Shamollash kasalliklarini oldini oladi. Tumov, rinit kasalliklarida balg'am ko'chiruvchi sifatida yordam beradi. Siz aytganingizdek to'ppa-to'g'ri. Murichni oddiygina qilib shu guruchni qaynatib, o'sha guruch qaynagan qaynatmamizga oz miqdorda qatiq hamda ozgina bir chimdim tabga ko'ra o'sha murichni solib ichilsa, murich o'sha organizmdagi ana shamollash kasalliklarini oldini olib, organizmni qizdiradi. Shuni hisobiga terlab, boyiga siz aytgan kasallikni oldinishga yordam beradi. Lekin kasallikni o'tib ketgan kuchli isitma berayotgan holatlarda vrachga murojaat qilinadi. Bu endi boshlangan vaqtda profilaktika uchun shamollashni oldini olishga yoki qattiq sovuq qotib ali sovuqdan kirganimizda xonada ichayotgan choyimizga bir chimdim murich solib ichsak ham u ham qizdiruvchi tanani o'sha bir immunitetini oshiruvchi infeksiyaga qarshi kurashishni shu choy orqali iste'mol qilib boyagi infeksiyalarni o'ldiramiz. Mana bu yerda zarchavani ko'ryapman. Oshpazlarimiz juda ham yaxshi ko'rishadi, rang berishda ayniqsa ishlatishadi, to'g'rimi? Absator aka? Nafaqat rang berishdi. Zarchavani o'zigacha xususiyatlari bor. Bu ham osh ta'miga ta'sir o'rgatadi. Va bizda ishimiz bo'yicha qonni suyultirishga hamda ovqatlarni hazm qilishiga ham ovqatni jozibadorligiga uzoq muddat
yaxshi saqlanishiga yordam beradigan ziravor shaklida ota-bobolarimiz oshpazlar shuni qo'llab kelishgan. Angacha yetib kelgan shu axborotlarga men ham shu oshlarga ziravorlardan darchivalar ham qo'shib turaman. Lekin buni ham o'lchami bor, ko'p qo'shib bo'lmaydi. O'sha masalan 1 kilo guruchga 1 gram qo'shilsa hozirgi kunda yaxshi oshpazlar o'zi zarchivani o'zi tayyorlaydi. Bu maxsus shu bitta simon o'simligini ildizi bo'lib, bu ildiz juda qattiq bo'ladi. Buni o'zligi tayyorlab, keyin qo'shiladi. Muhtar opa, marhamat, bu borada sizning fikringiz qanday? Absolyutda juda yaxshi gapirdilar. Haqiqatda har qanaqangi mahsulotni butun holida sotib olishimiz kerakdi. Aynan o'zimiz shuni haqiqiy shu mahsulotligini bilib, keyin o'zimiz maydalab ishlatishimiz kerak. Chunki tarkibiga turli xil narsalar qo'shilib qolishi gumon bo'lgandan keyin uni iste'mol qilishingiz ham o'zingizga bir qanaqadir shubha tuyuladi. Shuning uchun zarchivani iloji boricha bular aytganlardek butunini olamiz, xovonchada maydalanadi. Bu tarkibida juda ham ko'p shu efir moylari saqlaydi, mikroelementlar, vitaminlarga boy. Aytganlardek, haqiqatda qondagi xolesterinni yo'qotishga ham yordam beradi hamda yallig'lanish kasalliklarida. Buni ham faqatgina ovqat bilan o'sha rang berish yoki ta'm berish, hid berish yoki o'sha ovqatni uzoq vaqt saqlash, konservalarni uzoq vaqt saqlashga oldin qo'shilingan. Lekin hozirgi vaqtda sintetik konservantlar ko'paygan. Lekin shunda ham mana oshlarga, turli xil mana palovlarga, ovqatlarga keyin bulyonlarga solinadi, ya'ni tovuqli qaynatma sho'rvalarga solinadi rang berish uchun, ta'm berish uchun. Bu faqatgina ta'm emas, ayniqsa shamollagan vaqtda bu tabiiy antibiotik hisoblanadi. Juda ham yaxshi, ayniqsa shamollagan vaqtda shu zarchivani ovqatlarga qo'shib iste'mol qilinsa, organizmdagi o'sha isitma ko'tarilishini yoki o'sha shamollash kasalliklarini oldini olishga yordam beradi. Undan tashqari organizmda hosil bo'ladigan turli xil yara, toshma kasalliklarini oldini olishga, hozirgi mana bu yosh o'spirin yigit-qizlarimizda yuzda husnbuzarlar paydo bo'ladi. Ana shunaqangi vaqtda yuzga maska qilib turib, aynan o'sha joylariga 1 choy qoshiq asal, yarim choy qoshiq zarchivani kukuni hamda ozginagina qaynagan suv bilan bir xil massa bo'ladigan pasta tayyorlaymiz-ki, aynan o'sha hosil bo'lgan yara joylarini o'zigagina pastani surib qo'yamiz. Ma'lum bir vaqt qurgandan keyin sidirib olib tashab, kechasiga qoldiramiz. Ertalab turganda iliq suv bilan yuvib tashab, shu muolajani 2-3 marta qaytarilsa, yuzda hosil bo'lgan o'sha husnbuzarlarni yo'qotishga juda ham yaxshi yordam beradi. Chunki bu tabiiy antibiotik, viruslarni o'ldiradi. O'sha hosil bo'ladigan tugundagi yallig'lanishlarni oldini olib, o'sha qizargan joylarni yo'qotishga yordam beradi. Undan tashqari bu organizmda o'sha shamollash vaqtlarida hamda bo'g'im kasalliklarida ortiqcha vazn yo'qotishga harakat qilayotgan insonlarga ham tavsiya qilsa bo'ladi. Chunki bu qandli diabet kasalliklarida vaznni ko'payishida buni iste'mol qilgan insonlar shirinliklarga hamda go'shtli, yog'li ovqatlarga bo'lgan ehtiyojini bo'ldiradi. Ya'ni ko'proq yegisi kelayotgan vaqtda, ya'ni shu narsalarga ishtahasini bo'g'adi. Bu uni ortiqcha vazndan asraydi hamda qandli diabet kasalligida ortiqcha shirinlikni yeb qo'yish bu zarar. Ayniqsa shu vaqtda yordam beradi. Mana bu dolchin, biz yaxshi bilgan koritsa. Onamning aytishlariga qaraganda doimo sog'lom va go'zal bo'lishni istasang, dolchinli choyni ichgin deydilar. To'g'ri. Bu haqida ham gapirib bersangiz. Dolchin bu barcha ziravorlarning ichida eng hidiga boy, hidi o'tkir hisoblanadi, chunki ziravorlarning hammasi o'tkir hidli. Lekin dolchin turgan vaqtda boshqa ziravorlarning hidi bundan ustun bo'la olmaydi. Dolchinning hidi hammasidan ham eng o'tkir hidli, o'tkir ta'mli, o'ziga xos o'simlikni novdalarini po'sloq. Ana shu oddiy po'sloq tarkibida juda ham ko'p miqdorda efir moylarini saqlaydi. Qo'ng'ir rangli, lekin juda qattiq po'sloq. Qurganda mana tarnovsimon, naysimon ko'rinishga kelib qoladi. Maxsus o'sha xovonchalarda maxsus maydalagich asbobida mayda kukun holiga keltirib, keyin ishlatiladi. Bizda hozir bozorlarda o'sha sotiladigan ziravorlar rastasida bemalol topishimiz mumkin. Bizga bu xorijdan kirib keladi. O'zimizda o'smaydi bu o'simlik, lekin bemalol qandolachilik mahsulotlarida, oziq-ovqat mahsulotlarida ishlatish mumkin, lekin dolchinni o'zini juda ham shifobaxsh xususiyati katta. Mana shu ziravorlarning ichida men o'zim shaxsan dolchinni juda ko'p ishlataman. Dolchin bilan asal doimiy uyimizda bo'lishi kerak deb o'ylayman. Chunki bu artrit kasalliklarida, ya'ni bo'g'imda hosil bo'ladigan og'riq kasalliklarida, qandli diabet kasalliklarida, immunitetni oshirish uchun, ya'ni immunitet tushgan vaqtda hamda
kamqonlik kasalliklarida, bir qancha kasalliklarda ishlatsak bo'ladi. Faqat dozasiga qarang. Mana bu san'at asarini qarang. Haqiqatda san'at asari bo'pti. Arzimagan qisqa vaqtda mehr bilan shunaqa chiroyli taom tayyorladilar. Taomni hididan ham bilinmoqda, ishlatilgan ziravorlarning hidi bilinib turibdi. Chunki ziravorlar o'zgacha ham tam, ham bir o'ziga xos ko'rinishi ham beryapti. Bu menimcha rozmarin bo'lsa kerak. Albatta, baliq, rozmarin va har doim limon bir-biri bilan juda ham yaxshi chiqadigan mahsulotlar hisoblanib, hamda balzam sirkasidan tayyorlangan maxsus sous baliq uchun tegida sabzavotlar yengil qovurilgan sabzavotlar bo'lib, u sabzavotlar ham ziravorlangan, qora murch, kikoti hamda rozmarindan foydalanilgan. Arqamat. Menimcha hozir tatib ko'rib, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Chunki hidi dimog'ni qitiqlayapti, Muattar opa. Gapimga qo'shilasizmi? Qo'shilamiz. Marhamat. Qani. Qani, sizdan bo'lsin. Bu san'at asarini bizgizam kelmaydi, shunaqa chiroyli turibdi. Aytmang. Ajoyib, og'izda erib ketyapti. Ilikdek bo'lib pishgan. Ziravorlar bilan o'ziga xos baliqning hidi ham yo'qolib ketgan. Chunki baliqning o'zgacha bir hidi bo'ladi. Ziravorlar bilan umuman boshqacha ta'm beryapti. Mehr ham ziravorlar mujassam bo'lgan. Endi marhamat Abdusattor aka to'xtalib o'tsangiz, nimalar ishlatdingiz, qanday tayyorlardi? Biz ko'rmadik suhbat bilan bo'lib. Bu taomni tayyorlash uchun sudak baligini yaxna joyidan foydalandik. Qozonosiz suyisi hamda bolg'ori qalampiri, limon, rozmarin, pomidori, o'simlik yog'i, albatta shodir bosh aytganimda kikoti hamda rozmarin qora murchi o'sha barri maydalangani foydalanildi. Azgina limon sharbati bilan baliq va ziravorlar marinadlab qo'yib, ana undan keyin yog'da yengil ikki tarafini qovurib olib, azgina dimlanadi. Ham qovurib, ham dimlangan baliq deydi. Bu juda ham og'ir emas, o'ta yog'liq emas. Hamda yengil qovurilgan sabzavotlar bilan shakar bilan balzam sirkasi qaynatiladi. Undan keyin quyultirilgan holda beriladi. Bundagi nordon ta'm baliqni o'zini baliqli ta'mi bilan qo'shilganda yana ham ishtahani ochib yeyishga mazaliroq. Shuning uchun suhbatni kelgan joydan to'xtatib, mana shu taomni tatib ko'rishga kirishdik-da. To'g'rimi, Muattar opa? Keling, endi suhbatimizni davom ettiramiz. Biz dolchin haqida gaplashyapmiz. Hozirgi paytda Muattar opa dolchinning qanchalik foydali ekanligini aytib beryaptilar. Marhamat. Dolchin asal bilan doimiy uyda bo'lishi kerak dedik. Chunki asal bilan dolchin juda ham yaxshi bir-birini qo'llab-quvvatlaydi. Chunki asal ham bir qancha mikroelement vitaminlarga boy. Dolchin ham xuddi shunday. Ana ular birgalikda yana ham o'zini shifobaxsh xususiyatini oshiradi. Oddiygina dolchinni artrit, bo'g'im kasalliklarida dedik. Kechqurun uyqusizlikda deyapmiz. Qon bosimi oshganda yoki immunitetni oshirish uchun tavsiya qilyapmiz. Hattoki organizmdagi xolesterinni yo'qotishga ham juda ham yaxshi foyda berilgan. Adabiyotlarda ma'lum bo'lishicha, ana shu dolchinni iste'mol qilinganda 2 soatning ichida 10%gacha xolesterinni miqdorini kamaytirish xususiyatiga ega ekan. Bu juda ham yaxshi. Hozirgi vaqtda xolesterinsiz iste'mol qilinadigan ovqatlar deb ko'p reklama qilishadi. Ana dolchin shu o'rinda birinchi o'rinda turadi. Endi uyda qanday qilib tayyorlashimiz kerak? Ana shu dolchin kukunidan yarim choy qoshiq olib, uni bir choy qoshiq asal bilan aralashtiramiz. Hamda yarim tela miqdorda qaynagan suv bilan aralashtirib, kechqurun yotishdan oldin ana shu masalliqni oddiygina yog'siz qatiqqa solib iste'mol qilsak, kun mobaynida olgan kerakmas bo'lgan energiyalardan, og'riqlardan xolis qiladi, tinch uxlaydi, ya'ni asab tizimini mustahkamlashga, tinchlantirishga yordam beradi. Ana endi shu narsani ertalab nahorga ichsak, organizmga quvvat berar ekan. Ya'ni ertalab turib shu asal bilan dolchin qo'shilgan choyni bir xoplam, ikki xoplam ichib ketsak, bu kun mobaynida shu tanamizga kirishi mumkin bo'lgan infeksiyalardan o'zimizni himoya qilar ekan. Ana bu dolchinning juda ko'p xususiyatlari. Undan tashqari shu tarkibidagi barcha efir moylari, mikroelementlari, makroelementlari organizmga quvvat baxsh etib, immunitetni oshirishga yordam beradi. Lekin albatta har qanaqangi ziravor me'yorda bo'lishi kerak. Chunki har qanaqangi me'yordan tashqari ishlatilgan shifobaxsh narsa ham zararli hisoblanadi.
Bunda albatta vrachni tavsiyalardan foydalanishimiz kerak. Chunki bu ziravorlar kuchli ta'sir etuvchi tarkibda efir moylarini saqlaydi. Hammasi ham kuchli hidli efir moylari. Lekin bu shunaqangi ziravorlarki, me'da ichak kasalliklarida yarasi bor, yoki o't qopida yarasi bor, o't qopida tosh bo'lgan, o't qopida o'sha ajralish yo'llarida yallig'lanish kuchli bo'lgan kasalliklar uchun kuchli ziravorlarni iste'mol qilish tavsiya qilinmaydi. Chunki bular o'sha joylarni qitiqlab, yana ham bir zo'raytirishga olib kelishi mumkin. Matur opa, agar biz ziravorlar haqida gapiradigan bo'lsak, bizni vaqtimiz chegaralangan yetmaydi. Demak, biz bu mavzuga yana qaytamiz, chunki ularni turlari ham ko'p, biz bilmagan va bilishimiz kerak bo'lgan jihatlari ham. Shunday ekan, suhbatni keyingi ko'rsatuvlarimizda davom ettiramiz. Abdusattor aka, bugun siz bizga baliqni qanday chiroyli, tez va mazali qilib tayyorlashni yana bir usulni ko'rsatib berdingiz. Buning uchun ham sizga katta rahmat deymiz. Matur opa, kerakli ma'lumotlar uchun sizga rahmat. Salomat bo'linglar. Aziz muxlislar, bugungi efir uchun ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Eslatib o'tamiz, haftada 5 kun, dushanbadan jumagacha O'zbekiston telekanalida sog'lom turmush sari chorlashda davom etamiz. Oyda hayot to'kshovini kuzatib boring, ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Katta rahmat.